Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz hurmatli obunachilari. Bugungi ko'chmasimiz xudo xolosa temir yo'l banisani yanında yo'lni bo'yida joylashgan. Yo'lni bo'yi bo'lsa, yo'ldan mana turgan domda ikkinchi qavatda ikki xonali kvartiramizda tanishtirib o'tsak aziz do'stlar. Tak, domimizdan oldinda mashina qo'yadigan parkovkalarimiz ham bor, hamma narsalarimiz tayyor. Deydi. Kanalimiz hurmatli obunachilari, joyimiz ikkinchi qavatda ikki xonali. Qani bismillahirrohmanirrohim deb joyimizni tushiramiz. Aziz do'stlar, girgandan eshiklarimiz damir eshik yine. Yurtlarımızın patologlarımız ham plastik ekan, pastlarimiz kafel döşak turibdi. Bu joyimiz remota talab. Remota talab deganimiz sababi remot materiallarni olinib turibdi aziz do'stlar. Bu joyimizda polni oboy, misol kaskadcha oboy, laminatlar, hamma narsasi olinib turibdi. Yurtlarımızda yine sanuzelini уже kafeldan chiqarib, plastik yuqorlardan plastik qilib zutib qo'ydilar. Har bir narsasini e'tibor etib qaraymiz, hamma narsasini yangidan qo'yilgan aziz do'stlar. Mana hamma narsasini. Ben по-моему, yaxshi tushuntirib turibman deb o'ylayman. Nachunayizda bu yerda kelam remont atiladigan shuncha pul ketadi deb o'ylab tursangizlar, hammalar oboy olinib turibdi, masalan bu yerda laminatlar olinib turibdi. Bu yerimiz oshxonasi aziz do'stlar. Duh konturni qatorimiz ham turibdi yana. O'sha gaz plitasini olib ketadi ekan, bu podarka ekan, boshqasini qo'yib beriladi. Boshqasini sotib olgan odam o'zi qo'yadi. Shularni aytib o'tib ketayin. Gaz ve sudan muammosi yo'q. Demir yo'l banisining to'g'risida, yo'l bo'yinda transport aldan muammosi yo'q bu yerda. Aziz do'stlar, bu yerimiz Götganazning bir xonasi, ya'ni mehmonxonasi. Xohlasangiz birdan bo'lib berib, birini katta qilib bersam bo'ladi ekan, alohida qilib bersangiz ham bo'ladi ekan aziz do'stlar. Shu o'rni yetadigan oboy ham bor, ipasini yetadigan laminatlarimiz ham bor. Birimizda balkonimiz bor. Aynalar almashgan, Götganazning hammasi registrlar qo'yilgan. Ajoyib bo'lib joyimiz srochniy sotuvda. Demir yo'l banisidan so'rab bilgan do'stlarimiz bo'lsa, joyimizni tarqatib beringlar shu an. Birimiz spalnisi. Yine spalnida aytib aynalarimiz yo'lni dik bo'yinda. Bu yerda yine aziz do'stlar laminatlari olinib turibdi. Oboylari ham olinib turibdi. Yine Götganazning oboylari ham olinib turibdi. Bu yerda polni shu yetadigan materiallar turibdi bu yerda yine. Götganazning yine hamma narsasi shu yetadigan materiallar turibdi bu yerda. Shuncha narsa. Hamma yeri 100% yetadi. Kanalimiz hurmatli obunachilari, joyimizda alohida atopleniyasi o'tgan, remont qilaman desangizlar, materiallari bor. Shu narxning ichida bo'ladi. Bir narsa kerak bo'ladi, usta kerak bo'ladi. Bo'lgani. Kanalimiz hurmatli obunachilari, joyimizning narxini ekranga yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qiling, joyimiz srochniy sotuvda. Do'stlaringizga tarqatib beringlar, do'stlar.